Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga 6 sotixli uy chizmasini chizib berishga harakat qilamiz. Ya'ni uyda Telegram gruppamizdan bir do'stimiz jo'natgan. Shuni ham ko'sini to'g'rilab, chiroyli qilib chizib berishni so'ragan. Uyning asl ko'rinishi men sizlarga ko'rsataman. Ya'ni bunday turuvdi. Mana bu uy. Ya'ni ozgina o'zgartirishlar kiritganman. Mana qorada yozilganlar o'zgartirishlar kiritilgan. Mana bu o'zgartirishlar qo'ldan kelgancha chizib, do'stimizga yoqadigan qilib berdik. Minnatdor. Endi buni sizlar bilan baham ko'rish maqsadida video qilib chiqaryapman do'stlar. Ya'ni uyimiz 6 sotixdan iborat. Ya'ni bu yog'i 30 metr. Bu yog'i esa 20 metr. Ya'ni 21 deysizlar mumkin. 21 ga 804 qo'shsak 30 metr kelib chiqadi. Prosta 804 men bu yerdan olganman. Bu yerdan bu yergacha 21 esa bo'sh yer ya'ni. Shunaqa bo'lgan. Do'stlar, bir yangilikda aytib qo'yisizlarga, balki ko'plaringiz eshitgandirsizlar bu yangilikda. Bugun 25-mart 28-martdan ya'ni 5-aprelgacha Rossiyada karantin e'lon qilindi. Faqat ish bank xodimlari, meditsina xodimlari va ichki ishlar xodimlari, apteka va davlatga xalqqa xizmat qiladigan organlar ishda qoladigan bo'ldi. Qolganlar hammaga karantin e'lon qildi. Ya'ni 28-martdan 5-aprelgacha do'stlar. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Musofirda yurtda yurgan do'stlarimiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Avvalambor o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Uyda o'tirib, iloji bo'lsa karantinda o'tkazaylik. Endi uyni boshlaydigan bo'lsak, maqsadga o'tadigan bo'lsak, uyimiz ya'ni aytib o'tganimdek 30 ga 26 sotixli uy, yer maydoniga qurilgan uy uchastkasi. Ya'ni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Ya'ni darvozaxonamiz 11 metrga, bunaqasi 11 metr, bo'yiga 11 metr, eniga 4 metr o'lchamdagi darvozaxona. Ya'ni mana bu svetdagilar hammasi do'stlar stejga qo'yilgan joylari. Mana stejga qo'yilgan joylari hammasi. Ya'ni boshladik. Darvozaxonadan o'tib o'ng tomonga burilganimizda, ya'ni uyimiz bor. Ya'ni birinchi uyimiz mehmonxona. Bu yerda ko'rsatilgan, hammasi tartib raqam yozilgan. Mana ko'rgan bo'lsangiz 1 2 3 4 5 6 va hokazo tartib raqam ko'kda yozilganlar hammasi bu yerda yozilgan qanaqa xonaligi do'stlar. Endi ketdik. Kirganimizda ya'ni xo'limiz, uzun xo'limiz 3 metrga 1 metr o'lchamdagi xo'l. Xo'ldan kirganimizda o'ng tomonga burilganimizda ya'ni mehmonxonamiz 360 ga 550 o'lchamdagi mehmonxona, ya'ni birinchi xona mehmonxona. Mehmonxonadan chiqqanimizda bu yerda oshxona 230 ga 4 metr o'lchamdagi oshxonamiz. Do'stlar, bu 2 yozib qo'ygan, ikkimiz bu yerda oshxona deyilgan. Oshxonadan chiqqanimizda xo'lda oxirida borganimizda ya'ni bitta spalni. Ya'ni bu farzandlarga mo'ljallangan spalni. Aslida do'stimizni chizmasiga qaraganda spalnimiz 360 ga 4 metr o'lchamdagi spalni bitta xona. Bu yerda ham spalni bor, ya'ni kichkinaroq, ixchamgina 360 ga 2,5 o'lchamdagi spalni. Buni farqi shundaki, kirish joyi, ya'ni bu tomondan, tashqi tomondan kirish joyi qo'yilgan. Do'stimizning talabiga binoan kirish joyi shunaqa ekan chizmasda. Bunaqa. Bu uyni umumiy tushuntirib o'tdim sizlarga. Ya'ni mehmonxona, oshxona, xo'l bu yer. Bu yer bitta xona, bitta xona. Do'stlar, mana перегородкалар ko'rayotgan bo'lsalaring, mana перегородкаларда yozib chiqqanman 30 santimetrdan, ya'ni перегородкалар ko'rsatib chiqqanman 30 santimetrdan. Ya'ni aylanasi 40 santimetrdan.
ayrim joylari 15 santimetrlik bor, ya'ni hammomlarning orasidagi перегородка. Biz u yerdan chiqqanimizda, uydan chiqqanimizda, ya'ni bu stejkadan yurib borganimizda, bu yerda hojatxona joylashgan, kichkinagina 1,5 ga 1,20 o'lchamdagi hojatxonamiz. Bu yerda molxona, ya'ni molxona qo'yilgan. Orasi 2 metr 20 santimetr. Do'stimizning chizmasida esa orasi 1,5 metr bo'lgan edi. Men ozgina o'zgartirish qilib, bu yerda 1,5 yozilgan, o'chirib tashlab 2,6 qildim. Keyin yana o'zgartirish to'g'ri kelib 2,2 ga kelib chiqdi. Do'stlar. Yani bu yerimiz molxona. Molxonamiz novos boqar ekan do'stimiz. 760 ga 350 o'lchamdagi molxonamiz. Molxonada kirish, ko'cha tomondan ham kirish bor, ya'ni hovliga ham o'tadigan joy bor, ya'ni hovlidan kirsiz. Bir qavatli, ikkinchi qavati ham bor. Ikkinchi qavatda, ya'ni har doimgidek molxonamiz tepasida yemishxonamiz bo'ladi. Ya'ni yemishlarimiz turadi. Xullas, yoqdan chiqqanimizda bu yoqqa yursak, bu yerga yurganimizda stupenka, ya'ni lesensa, zinadan chiqqanimizda bu yer 6 ga 4 o'lchamdagi, ya'ni fundament bilan bir xil ko'tarilgan tapcham bor, ya'ni ayvon, supa deyilgan, supa qo'yilgan. Supa tapchadan chiqqanimizda bu yer supa bo'ladi, ya'ni 1,5 metr buyog'i bo'lsa, buyog'i 2,5 metr o'lchamdagi supa. Yani yoqdan chiqqanimizda, kirganimizda bu xonaga 7 xona deyilgan. Xonamiz 4,5 ga 3,60 o'lchamdagi bitta xona. U xonadan o'ngga burilganimizda, kirganimizda, chapga burilganimizda 3 metr ga 3,60 o'lchamdagi bitta xona bor. Bu xonadan chiqsak, mana bu o'rtadagi xonaga ham bu yerdan ko'cha tomondan kirish bor. Oshxonaga ham o'tish bor. Ya'ni do'stimizning aytishi bo'yicha bu yer oshxona bo'ladi. 3 metr ga 3,60 o'lchamdagi oshxona. Oshxonada bu yerdan ham chiqib ketsangiz ham bo'ladi. Bu yerga kirib, ya'ni bu yer menimcha qishda o'tirib, tapchancha qilib, qishda o'tirib ovqatlanadigan, oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib, suhbat qiladigan joy bo'lishi kerak, adashmasam. Xullas, bu yerdan chiqqanimizda, zinadan tushganimizda, ya'ni mana stejka qo'yilgan, kirganimizda, ya'ni bu yer hammom. Hammom ko'rayotgan bo'lsalaring, kattalashtirib beraman. Kirganimizda hammom. Bu yer kiyim almashtiradigan joy, ya'ni 2 metrga 1,40 o'lchamdagi, 1 metr 40 santimetr o'lchamdagi kiyim almashtiradigan joyi. Va bu yer esa dushimiz. Bundaqasiga 2 metr, bundaqasiga 1 metr 10 santimetr o'lchamdagi dushimiz. Va o'rtada перегородкалар do'stlar 15 santimetr. Mana ko'rsatilgan 15 santimetrdan yarim tig'ish urib chiqasizlar. Dushdan chiqqaningizda bu yerda esa, ya'ni banya, hammom. Kattaroq 1,80 ga 2 o'lchamdagi hammom. Hammomdan chiqqaningizda bu yoq kiyim almashtiradigan joy aytganimda, bu yerdan chiqqaningizda hojatxona, kichkinagina hojatxona, ya'ni bundaqasi o'lchami 88 santimetr. Bo'yiga esa 1,40 o'lchamdagi hojatxona do'stlar. Bu yerdan chiqqanimizda, bu yerda bizda, ya'ni bo'sh yer qolgan. Bu yerda do'stimiz, ya'ni o'choqxona, tandirxona qilish niyati bor ekan. Ya'ni 3 metr joy qolgan, 3 metrga 3,60 bo'sh fundamentdan hisoblasak 4 metr, bu yog'ini hisoblasak 1,5, 5,5 metr o'lchamdagi o'choqxonamiz bor, ya'ni do'stlar. Shunaqa do'stlar, fundamentimiz, uyimizni hamma fundament aylanasiga 40 santimetr. Mana aytganimdek, hammomning перегородкалari 15 santimetrdan, uyning перегородкалari esa 30 santimetrda, ya'ni bitta bu yerda bor, bu yerda bor eshikdan ortgan joy, bu yerda 30 santimetr перегородкаlarimiz bor. Zinamiz fundamentdan tashqarida emas, fundament boshlangan joyda zina boshlanadi.
Zina boshlanadi. Zinadan chiqib ichkariga kirganimizda 60 santimetr ichkari kiriladi. Shunday eshik 40 bo'lsa 1 metr ketadi. 4 metr bo'ladi. Bu yerda xonalar nomlarini yozib o'tganman. Har bir xona nomlarini qo'ldan kelgancha bo'sh xona joylarga o'zlaring 4, 5, 6, 7 joylarda, ya'ni o'zlaring nomlab chiqasizlar. Ya'ni farzandingizga ismi bolalar xonasi deysizki, yoki oshxona qilasiz, yoki boshqa xona qilasiz. Yo'g'i o'zlaringga bog'liq do'stlar. Fundamentimda aytdim. Endi devorimiz, mana bu devorimiz ko'rayotgandek hovlini aylanasiga o'rab chiqqan devorimiz, ya'ni molxonadan boshlanadi. O'choqxonagacha, mana o'choqxonagacha 30 santimetrdan qo'yilib chiqqan fundament devori. Shunaqa. Ya'ni do'stimiznikini mana ko'rib chiqargan bo'lsak, mana molxona 3.1 qilganman. Keyin yana 3 mana 2.6 bo'lgandan 4ni bu yoqqa qo'yib 3.5 qilib, bu yoqda 2.5 qoldirganman. Aslida do'stimiz chizmasi bo'yicha 380 edi. Umumiy uyimiz 20 metr bo'lgan edi. Hisob-kitob qilsam, o'lchamlari to'g'ri kelmadi. Ayrim xonalarni qisqartirishga to'g'ri keldi. Qisqartirib, ayrimlariga joy qo'shib, ayrimlarini qisqartirishga to'g'ri keldi do'stlar. Mana kirganimizda bu yerda zina qo'yilgan. Ya'ni bu yer bo'sh joy. 140 metr joy qoldirgan do'stimiz. 140 metr menimcha kichkinaroq bo'ladi, chunki to'y maraka bo'lib qolsa, ya'ni hovliga o'choq, qozon olib kirgani, kirdi chiqdiga to'y marakada tiqilib qoladi odam. Shu sababli men kattaroq bu uyni bu yerdan boshladim. Bu uy bilan bu uy oralig'ida joy qoldirib, ham bunaqasi keyinroq, ya'ni joy qoldirib, keyinroq joy qoldirdim bu yerda. Kirganimizda kuxnya edi, qizlar xonasi bu yerdan kirish kuxnya orqali edi. Men bu yerga hol qo'shdim. Чтобы kuxnyada ovqat qilganingizda va moy chuchutganingizda moy hidi xonalarga tarqalmasligi uchun. O'g'il bolalar xonasi mana do'stimiz bu yerdan eshik qilgan, ko'cha tomondan, molxona tomondan. 1.5 bo'lgani uchun qanday noqulay, men kattaroq qilishga to'g'ri keldi. Hojatxona joyida, ya'ni 1.5 ko'ryapsiz, stashka deb yozib qo'ygan. 1.5 metr stashkasi bunaqasi. Suppalari mana. Qolgan joylari mana ko'rib turganlaringdek, xuddi shunday. Ya'ni do'stimiz yozib qo'ygan, hovli 6 sotiq 20 ga 30, beton 40 santimetr, ya'ni uyda aylanasi 40 santimetr. Hovlini o'rab chiqarilgan devorlar esa 30 santimetr deyilgan. O'zgarmagan, xuddi shunday. Mana shunaqa do'stlar. Ya'ni bu yoqda hisob bu yoqda 4 metr deyilgan edi. 4.40 bo'ladi. Bu yoqda 4 metr bo'lsa, do'stlar darvozamiz 4 metr bo'lganda, bu yoqda 4.40 bo'ladigan bo'lsa, bu uydan yana 40 santimetr ichkari kirishga to'g'ri kelib qoladi. Shu sababli men kaltaroq qildim. Shunaqa do'stlar, agar tushunmagan savollaring, biron bir takliflaring bo'lsa, albatta pastga kommentariyaga yozasizlar. O'z minnatdorchiliklaringni bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, do'stlaringga tarqatinglar. Qandaydir kundadir, qandaydir fikr, uy qurish niyati bo'lgan do'stlarimiz uchun videoning tagida Telegram kanalim bor. Do'stlar, tashlasalaring, vaqt topib albatta ko'rib, chizib berishga harakat qilaman. Ayrimlar do'stlarimiz xafa bo'lmaysizlar, uspet qilmay, ya'ni ulgurmay chizib bera olmayotgan bo'lsam, qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Do'stlar, o'zlaringni asranglar. Boya aytib o'tganimda, ya'ni 28-martdan 5-aprelgacha karantin e'lon qilingan Rossiya Federatsiyasida. O'zlaringni asranglar, sog'-omon bo'linglar. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar.